Nima bo'ldi? Men qaytishim kerak. Sen bajardingmi? Nega hayotda urushish bor? Agar urushni to'xtatish mumkin bo'lsa, men uni to'xtatmoqchiman. Men ham. Uchinchi Itachi akademiyani bitirish uchun zarur bo'lgan klonji sosdan tashqari, allaqachon taqiqlangan juso bo'lgan soya klonji sosini o'zlashtirgan. Bu boshqa davr edi. Bu urush davri emas. Bolada ho, shunday emasmi? Unga o'xshagan talabani hech qachon ko'rmaganman. Ular siz bilan maktabda gaplashmoqchi. Ko'ryapman. Bu mening o'g'lim. Endi sizlarga qishloqdan missiyalar tayinlanadi. Uch kishilik jamoa tuzamiz bitta Joning boshchiligi tomonidan. Va hozir men jamoalarni e'lon qilaman. Itachining hikoyasi nur va zulmat, yashash og'rig'i. Ota, buni keyinroq yana muhokama qilamiz. Anchadan beri bunchalik birga yurmagan edik. Yaxshi, men endi keyinman, men endi vazifalarim bor. Bitiruvchi axborot sessiyasi 3 yil o'tdi. Bizni qishloq chetiga chiqarib yuborishdi, yuqoridagilar hokimiyatimizdan tortib olishdi. Ko'pchilik hali ham ularning usullaridan noroziligini bildirmoqda. Biz bir kun kelib kuchimizni tiklamoqchimiz va zulmatdan yorug'likka qadam qo'yamiz. Qarang ota, siz Uchihaning yuzisiz. Siz bilan birga yura olganimdan faxrlanaman. Garovlarning barchasi sotilgan bo'lsa u yordam bo'la olmaydi. Itachi-kun. Meni kechir Itachi-kun. Senga va dadangga xalaqit bermaganimga ishonching komilmi? Ha, yaxshi. Bu albatta sovg'a sifatida mos kelmaydi. Ammo qarshi bo'lmasang bitta bo'ladimi? Onam o'sha do'kondagi uch rangli chuchvaralarni yaxshi ko'radi. Yaxshi, men ularni ochganimdan beri. Menimcha hammasini o'zim yeyman shekilli. Lekin men sening sevimli taomlaring nima ekanligini bilmadim. Mansab va shaxs birovni yoqat yoqtirishi bilan hech qanday aloqasi yo'q. Ha, bu to'g'ri. Kechirasan. Uzr, uzr. Menga ruxsat ber. Sen xohlagan biror narsa bormi? Bu to'g'ri, u. Ha, men shunday o'yladim, lekin bu men senga bera olmaydigan narsa. Bizda boshqa missiya bor. Nozlanishni to'xtating. Biz nozlanmayapmiz. Umid qilamanki, sening sharinganing tezda uyg'onadi. Va bu sodir bo'lganda men seni tabriklayman. Bizda munosabat bor edi. Shuning uchun u... Qasam ichamanki, buning uchun o'rnini to'la beraman. O'ldi. Qimmatbaho narsani yo'qotishni istamaslik hissi. Aka, sizning ko'zingiz... Qachon kun kelganda sen ham bu ko'zlarga ega bo'lasanmi? Qayg'u nimaligini biladigan kunmi? Sen allaqachon ketyapsanmi? Ha, sen sharinganingni 8 yoshda yo'qotding. Menimcha qishloq sening qobiliyatlaringni kuzatmoqchi. Bu sharingan qanchalik kuch va ta'sirga ega ekanligini ko'rsatadi. Albatta, men ham sen bilan juda faxrlanaman. Ota, lekin hozir senda sharingan borligi uchun muvaffaqiyatlar bilan to'xtaman. Mening do'stim o'ldi. Lekin ota, siz... Xo'p, ota. Men g'ayratli bo'lishda davom etaman. Aka, bugun men bilan o'ynayman degandingiz. Ammo menda bitta missiya bor. Meni kechir, Sasuke, keyingi safar. Kechirasan, Sasuke. Itachining hikoyasi nur va qorong'ushi, sening so'rovi 20. Nega yolg'on gapirding? Sasuke endi mendan xafa. Bilaman, bu men uchun noto'g'ri edi. Lekin Sasuke aqlli bola. Menimcha u tushunadi. Agar mening mashg'ulotim uchun gering talab qilsa ham, bu haqiqatan ham sen bo'lishing shart emas. Amalga oshirish mashg'ulotining tafsilotlari qanday? 3 qism mavjud. Juda yaxshi. Kel, shu yerdan boshlaylik. Shoxda qolganingiz. Shisuidan kutilganidek. U eng kichik detallarni ham o'tkazib yubormaydi. Bu yigitimiz nodaning bir bo'lagiga qadam qo'ydi. Sen juda sezgirsan. Ammo bu shunchaki aldov. Xafa bo'lma. Hayvon o'rmonda bu chuqurchani qoldirishi mumkin edi, lekin faqat odamlar xila qiladi. Va agar u xilalanarangni o'sha tomonga. Bu ham xila bo'lishi mumkinmi? Yaxshi, bu juda ehtimol bo'lishi mumkin. Tosh ustidagi namlik bizga aytib beradi. Itachi va Shisuining Ammuga qarshi jangining videosini birinchi qismi do'stlar, bu ikkinchi qismi kanalimizda turibdi. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.